Toshkentda. Keyin bola maktabga tashlashda, keyin biz olib ketdik. Xo'p. O'ng tarafdan tushmoq ekan. Xo'p. Toshmahalani oxiriga. Xo'p. Mashina uvol qilib nega Yandexda haydayapsiz? Третий. Третий. Shuna. Третий deyman. Bismillah. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ya, lokatsiyadan 3 ta ko'cha naridan chaqirdim-da, qarasam bir 5-6 minut ko'tarmadi, peshkon chiqib kelgandim, ko'tarsam. Chiqib kelaman. Ertalab anaqa-ku. Ya pik, ya o'zi odamlar mana shu programmaga o'rgatib olish kerak-da, programmaga o'rgansa, agar nima desa bo'ladi. Ham birinchidan oson bo'ladi, geolokatsiyasini qayerdan qayergacha ura oladi. Keyin misol uchun o'zini boradigan joyigacha narxini chiqarib olsa ham bo'ladi oldindan. Buni hali ko'pchilik tushunmaydi-da bu narsani. Tushunganda agar shu narsadan foydalangan bo'lardi. Tushunmaydi-da. 5000 ekan. Yo'q, Ha, 5000, 5000. Aksiya, aksiya. Aka, aksiya. Aka, charchamang. Rahmat, ochdim. Rahmat. Привет, Винчи. Привет.